Mana azizlar, ko'rishingiz mumkin, bir mijozimizga perilla qismiga ishlatiladigan lazerli gullarimizdan ham kesib bermoqdamiz. Навес larni ustun qismiga ishlatiladigan козырёк lardan ham kesib bermoqdamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bir mijozimizga darvozalarni tahiyasiga yulduzli guldan kesib berdik. Va shashlik ko'ralarimizdan ham ko'rishingiz mumkin. Bizlarda yangiligimiz bor. Навес ni boshlanish qismiga mana shunday chiroyli gullarimizdan kesib bermoqdamiz. Навес ni boshlanish qismiga bu. Bir mijozimizga shunday козырёк заказ qilgan edilar, kesib berdik. Печать larni ham orasiga qovun guldan shunday qilib kesib bermoqdamiz. Mana usta akalarimiz darvozani Z karniz deydi, karniz qismini bosish jarayonida ishlarni avjida ketmoqda, ko'rishingiz mumkin. O'zingiz baho bering.